Bundan bir necha kun avval Moskva shahridan tashkil etilgan charter reys orqali 344 nafar yurtdoshimiz Buxoroga olib kelinib, karantinga olingan edi. Ularning barchasi Moxixossa sanatoriyasiga joylashtirilib, sog'ligi shifokorlar nazoratida bo'ldi. Xonalarning ichida yuvinish xonalari, alohida ovqatlar xonalariga berildi. Bularni xonadan chiqmasligi to'liq ta'minlandi. Epidemiolog kuzatuvlar va tibbiyot xodimlari bilan birgalikda 7 kun davomida bularni kuzatib, 2 marta COVID infeksiyasiga laboratoriya tahlillari olinib, laboratoriya tahlillari manfiy chiqqanligi munosabati bilan mana bugun uylarida bu fuqarolarimizni uyiga o'sha avtobuslarga kuzatyapmiz. Shifokorlarning kerakli tahlillarga asoslangan tibbiy xulosalariga ko'ra, karantindagi fuqarolarning hech birida koronavirus kasalligi aniqlanmaganligi bois, ular o'z uylariga qaytishlariga ruxsat etildi. 7 kun davomida karantinga olingan yurtdoshlarimiz o'zlari uchun yaratilgan zarur shart-sharoitlardan mamnun ekanliklarini e'tirof etishdi. 7 kun bo'ldi karantinda, sharoitlari nihoyatda yaxshi kutib olishdi. Ovqatlari ham juda mazali, shirin, rahmat shunchalik xizmat qilishdi. Umridan baraka topishsin. Mana yo'llarimizga ham avtobuslargacha sharoitlarni yaratib berdi. Mingdan ming rahmat sizlarga. 4 mahal issiq ovqatlarni berdi, yotib turish sharoitlari, dushavoy, hamma sharoitlari bor. Bularga rahmat. Madrahim Turdiyev, Abdulla Rajabov, Buxorodan tayyorlandi.